Qur'an bilasizlarmi jahannamga birinchi bo'lib kiradigan odamlar kimlar ular? Ular mushrik bo'lmaydi. Ular murtad bo'lmaydi. Ular kofir bo'lmaydi. Ular musulmon bo'ladi. U uchta amalda qilgan odamlar shunaqa odamlarki, bu amallarni hech odam qila olmaydi. Birinchisi kim edi? Qori edi. Qur'onni yodlagan qori jahannamga birinchi bo'lib tashlanadiganlardan. İkincisi, topgan moli dunyosini Allohning roziligi yo'lida infoq ehson kishi bo'lib qilgan kishi bo'lardi. İkinci bo'lib tashlanadi. Üçüncüsü, Allohning yo'lida jihodda qatnashib, shu yerda jonini taslim qilgan shahid tashlanadi. Dunyodagi eng qiyin ishlar, ilm o'rganib, ilm o'rgatish, qiynanib pul topib Allohning yo'lida sarflash va o'zini jonini Allohning yo'lida fido qilishlik. Nima uchun bular birinchi tashlanadi? Chunki bularning uchalasini ham niyati Allohning roziligi emas edi. Boyaga moli dunyosini sarf qilganga aytadi Alloh taolo qiyomat kunida. Odamlar seni xotamtoy, sahovat, pesha deyishlar uchun qilgan eding, niyatingni bilardi. Alloh biladi niyatini. Odamlar seni xotamtoy dedi, sur buni jahannamga. Jahannamga uloqtiriladi. Qorini olib keladi. Sen odamlar qori deysin deb Qur'on o'qiding, yodlading. Qoil qoldirish uchun o'qiding. Va bitta ham luqma olmas ekan. Va ovozi juda ham zo'r ekan. Qayoqqa borganda to'rga chiqarish mana shu maqsadda o'qigansan. Odamlar maqtadi, to'rga chiqding, qorida yanon bilan yurding, sur jahannamga bo'lding. Uchinchisi, Allohning yo'lidagi jihodda qatnashgan, aniq jihod bo'lgan joyda qatnashgan. Dushmanlar tomonidan qatl qilingan, ammo o'lib ketsam shahid bo'lib o'tib ketdi deyishadi meni, orqamdan falonchi rahmatli shahid deyishadi deb qilgan Alloh taolo uni ham niyat yetkizdi. Jangga qatnashding, o'ldirilding dushmanlar tomonidan, odamlar seni shahid dedi, mukofotingni olding, sur jahannamga dedi. Alloh uchun bo'lsa qilish kerak, bo'lmasa yig'ishtirish kerak. Qanaqa amal bo'lishidan qat'iy nazar. Xuddi shu ishni qilgan, yana 3 ta odam bor, jannatga kirib ketadi bular. Bular ham qori bittasi, bittasi infoq ehson qilgan, bittasi shahid bo'lgan. Bularda farqi avvalgi 3 tadan farqi. Ular Allohni deb qilgan. Har bir ishni qilishidan avval niyat yangilab olish kerak birodarlar. Har bir ishni qilishidan oldin bugun taravaga kelyapmizmi niyat yangilab olaveraylik. Chiqib ketayotganda nima deb chiqib ketyapsiz bilmaysiz-da. To'xtab, Parvardigor, seni roziligi uchun, o'zing rozi bo'lishing uchun chiqib ketyapman deylar. Ha, albatta birodarlar, ixlos musulmon odamning ustidagi eng qiyin amal hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu ixlos ustida siz bilan bizdan xavotir qilganlar. Aytganlar inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar. Men sizlarning ustingizda qo'rqadigan eng xatarli narsa kichkina shirk dedilar. Sahobalar kichkina shirk nima ya Rasululloh deydi. Rasululloh aytdilar riyo dedilar. Riyo, xo'ja ko'rsin ish qilishlik kichkina shirk deyiladi. Shirk o'zi nima edi? Butga sig'inish, toshga sig'inish, Allohdan boshqaga sig'inishlik. Mana shu narsa shirk edi. Ammo bir odam xolis Alloh faqat ibodatga Allohga ibodat qiladi. Faqat Alloh uchun qildim deydi, lekin niyatidan ketib qoladi. Alloh niyatlarimizni o'zi isloq qilsin. Salaf solihinlar aytishlarida niyatni tuzatishlik eng qiyin amal. Niyatni tuzatishlik eng qiyin amal. Sufyon as-Savri aytadi, niyatimni tuzatishlik bilan 40 yil avora bo'ldi. 40 yil niyatimni tuzatishlik bilan avora bo'ldi. Chunki agar niyat xolis bo'lmasa Alloh taolo amalni qabul qilmaydi. Alalillahi dinul xolis. Ogoh bo'lingiz kim? Xolis din yolg'iz Allohnikidir. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.